Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz vatandoshlar. Bugun kottej uyimiz bor ekan, shuni ko'rsatmoqchiman. Ravon TV muxlislari ko'pchilik so'ragandi, kommentariyalarda ham telefon qilishib. Xudo xolasi mana yangi tayyor uyni ko'rsatib sizlarga hammasini tushuntirib boramiz. Uyimiz Toshkent shahriga kiradi endi. Toshkent shahri Bektemir tumanida. Albatta mana yaqinda endi remontdan chiqqan Korean Construction Industrial Group kompaniyasi ko'p qavatli yangi qulayliklarga ega bo'lgan Aristocrat Home turar joy majmuasida yangi xonadonlarni taklif etadi. Jozibador tabiat, nafis arxitektura, oila va do'stlar davrasida maroqli sayr qilish uchun ajoyib muhit yaratadi. Turar joy eng so'nggi texnologiyalar asosida qurilgan bo'lib, uni qurishda sohadagi eng zo'r ishlab chiqaruvchilarning yuqori sifatli materiallari qo'llanilgan. Aristocrat Home loyihasi ko'plab qulayliklarni yaratishni ko'zda tutdi. Uy ichidagi yorug'lik, oynalardagi panjara va soyabonlar xonadoningizga o'zgacha ruh va kayfiyat ulashadi. Zamonaviy tezkor liftlar va kuzatuv kameralari ham siz va sizning oilangiz xavfsizligini o'z zimmasiga oladi. Kompleksning katta avtomagistral yaqinida joylashgani esa tezda shahar markaziga va shaharning istalgan nuqtasiga yetib borish imkonini beradi. Majmua yopiq shaharcha ko'rinishidagi zamonaviy, qulay va estetik jihatdan ko'rkam kompleks bo'lib, u 24 soat qo'riqlov xizmatini, bolalar o'yin maydonchasini, favvora va avtoturar joylarini o'z ichiga oladi. Bularning barchasi sizning xavfsizligingiz va farovon hayotingiz uchun xizmat qiladi. Aristocrat Home sizga maksimal qulaylik farovon va xavfsiz hayot ulashadi. Mana ko'chamiz 100 metr, 150 metrdan keyin chapga chiqsak, asosiy trassaga chiqib boramiz va o'sha asosiy trassa bilan yana chapga burilib, to'g'ri svetofordan yana chapga burilganimizda shahar ichiga, ya'ni Bektemir postiga chiqib borishimiz mumkin, do'stlar. Demak, mana ko'rib turganimiz ikki qanotli darvoza. Bismillahir rohmanir rohim. Xonadon ichiga tashrif buyuramiz. Xonadonimiz to'liq, yo'laklarimiz burchakka bilan qoplangan, devorlarimiz travertin bo'yog'i bilan bo'yab qo'yilgan. Bitta ikkita kamchiligi bor, albatta shuni xonadon yoqish bilan kelasizlar, zakrat berishinglar bilan bir kunda tugallab berishadi. Gaz, suv muammosiz. Mana kirganimizda o'ng qo'limizda rakvina, ya'ni umali qo'yib qo'yilgan, to'g'rida esa kuxna, bu yerda yana bir nechta xonalarimiz bor. Devorimiz mana travertin deb aytdik. Patologlar esa alkafondan qoplangan ekan, do'stlar. Bu yerda to'rt pog'onali zina qilingan va yonida temir rishotkasi bor. O'rtada kichkinagina zelenoy, ya'ni yashil hududimiz bor. Demak, to'g'ridagi oshxonadan ko'rsatamiz va qolgan xonalarni ko'rsatib boramiz. Eshigimiz akva alyuminiy. Oshxonamiz devor travertindan qilingan. Bu yerda barcha shu kommunikatsiyalar o'tkazib qo'yilgan. Faqatgina shu nima deydi, muallik rakvina va kuxna mebellar qo'yilsa bo'ldi, do'stlar. Patologimiz esa plastik patolog qilingan ekan. Chiroqlarimizni yoqib ko'ramiz mana. 4 ta kichkina kvadrat plafon chiroqlari o'rnatilgan. Oyoq osti esa linoleum qilingan ekan. Linoleum to'shalgan. Buni ham e'tibor berishingizni so'rab qolardik. Hovlimizga 2-3 ta avtomashina bemalol sig'adi. Hovlining ichiga, ya'ni kiraverishda. Endi xonadon mutlaqo yangi, hali odam kirib yashamagan. Bitta ikkita kamchiligi bor, uni albatta zakrat berishinglar bilan sizlarga qilib berishadi. Bu yerda gaz uchovchilini ko'rishimiz mumkin va elektr uchovchilini ham o'rnatib qo'ygan ekan. Bu esa tashqaridagi hojatxona. Mana kamchiliklardan biri, aynan bu yerda mana patologimizda ozgina ishi qolgan, qolgan ishlar tugatilgan. Xonadon mutlaqo yangi, do'stlar. Bu ya'ni tashqaridagi hojatxona. Mana o'zbeklar uchun juda ham muhim, ya'ni tashqarida hojatxona bo'lishi, kelgan mehmonlarimiz bemalol kirib chiqishadi. Mana bu xonamiz esa ota-onalar yotoqxona, spalni. Mana bu xonamizni ham ko'ramiz.
Bo'ldi, bo'ldi. Mana bu ota-onalar spaniyasi. Abolarni ko'rishlar mumkin. Bu yerda o'sha mebelimiz uchun joy qilingan. Yani divanımız için Aqua alüminyum bataryayla o'rnatilgan. Mavjud Aqua, mavjud boshqa firmaning tegishli bo'lishi mumkin, u alüminyum batareya o'rnatilgan. Derazalarimiz esa plastik, aytasam. Plastik derazalar qo'yilgan. Xo'p, bu yerda alohida sanuzel bor. Sanuzel. Bu dushoy ko'rinishda qilingan sanuzel do'stlar. Albatta buni ham ko'ringlar. Mana patologimiz plastikdan qoplangan. Juda ham shinamtib qilingan edi. Albatta videoga like bosib, kommentariya bosib kirib qoldirasiz. Narxi boshqa uylarga nisbatan ancha arzon. Narxini xudo xolasa videoda yozaman. Xonadon egalaridan to'g'ridan to'g'ri olasiz. Bu yerda makler yoki boshqa nima xizmatlari yo'q. Albatta ma'qul kelsa shu xonadonni sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Biz yana hovliga qaytib chiqdik. Bir nechta kamchiligi bor, u kamchiligi albatta bartaraf etib beriladi. Ya'ni sizlarga shu holatda topshirilmaydi. Mana hovlimizni yana bir bor ko'rishingiz mumkin. Hujjatlar hammasi tayyor, kadastrlar chiqqan, qisqasi hamma hujjatga ega bo'lgan yangi xonadon. Bu mana asosiy kirish eshigimiz. Bismillahirrohmanirrohim. Bu yerda chap qo'limizda ikkita xonamiz bor. Chap qo'limizda ikkita xona. Bu ham spalniya hisob bo'ladi, detskiy komnata. Bu yerda faqatgina kamchilik lyustra qolgan. Albatta lyustrani ham o'zingizlar xohlasangiz ham o'zingizlar qo'yib olasiz, xohlasangiz ham biroz qo'yib berishadi. Faqatgina xonadan yoqish bilan kelasizlar. Shu ekranda ko'rib turgan nomerga telefon qilasizda video ostida ham ma'lumotlar bo'ladi. Agar yana qo'shimcha ma'lumotlar kerak bo'lsa, uni ham sizlarga yetkazib boramiz. Mana uyimiz. Oyoq osti target, buni ham ko'rsatib o'tamiz. Mana target do'stlar. Juda ham chiroyli xonadon. Demak, bu yerda yana bitta xonamiz bor, xuddi bir xil ekan. Mana alyuminiy batareyalar o'rnatilgan. Nu, mavjud bu yerda to'qib pol yo'q, chunki alyuminiy batareyalar qo'yilgan. To'qib pol deb aytishlar, xonadan egalar yana ma'lumotlar kerak bo'lsa, olishingiz mumkin bo'ladi. Mana patologimiz ham ozgina kamchilik bor ekan, nu, bu ham bartaraf etsa bo'ladigan darajada. Shu bir kunlik ishi bor. Uy juda ham yangi. Xo'p, keyingi to'g'ridagi sanuzel, общий sanuzel. Chiroqni to'g'risi hozir boshimiz kerak. Mana chiroqni ham topib oldik. Mana bu yerda jacuzzi ko'rinishidagi vanna. To'liq devorlari kafel bilan qoplangan. Reshetkalar o'rnatilgan kiyim ilish uchun dush kranliklari turibdi va ko'zgular bor. Unitaz albatta ko'rishingiz mumkin do'stlar. Oyoq ostida kafel. Demak, keyingi xonamiz esa yana bitta xona qoldi. Bu ham zal, ya'ni mehmonxona. Zalimiz kattagina, kvadrat metrlar hammasi video ostida bo'ladi. Mana oyoq osti target. Bu yerda patolog esa natijli patolog, ya'ni qora rangdagi patolog tanlangan. Zalimiz ozmasligini aytib o'taman, nechi kirayapti? 1 2 3 4 4 bo'lsa 1 2 3 4 5 6. Yo, 6 ga 4 bo'lganda 24 kvadrat metrni tashkil etadi zalimiz do'stlar. Mana shu xonadon do'stlar, albatta videoga like bosib, kommentariyaga o'z fikrlaringizni yozishlarini so'rab qolardik. Manzillar Toshkent shahri Bektemir tumanida. Bektemir postidan o'tgandan o'ng qo'ldagi birinchi svetoforda o'ng qo'lga burilamiz va market bor. Market ham rasmini qo'yib ketdim. Shu marketda yana o'ngga kirib, o'ngga poворот qilasiz.
va ushbu xonadonga yetib kelamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, sizlarni men Ajon Tursun, Ravon TV kanalim bo'ldi, yana